Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan men Bono Level. Bugungi videomda biz akkaunt обзор i, o'zimni ikkinchi donator akkauntim. Xo'p, mana akkauntimda bor narsalar. Agar ID kerak bo'lsa, yozib olinglar. Друзья tashlashinglar, qabullayman albatta. Xo'p, hozir menda bular bor, lekin boshqachalar yo'q. Evet do'stlar, hop, bu meni akkauntim. Rol bor ekan. Mana, hop, akkaunt обзор. Hop, unchalik ko'p narsa ham yo'q bo'lishi mumkin, lekin normal narsalar bor. Mana kiyimlar, bu, короче, ko'pini ochmadim. Chunki ko'pini ham kiyavermayman, menga kerak emas. O'zimga mana олдский kiyim, ana олдский, askarskiy, askarcha kiyim, олдский bu, uni zo'r kiyim ekan. Mana azamni sochi voqea kiyim bor. Короче, unda kiyimlar ko'p. Mana BTSga ham bor. Почти barchasi bor. Mana bu ham, bu Jiraya eski, bu ham olib qo'yibman. Hozir mana o'zimni formam bu, mana bu. Bu joyda mana kiyimlarim bor. Profi server emas, o'zimni shaxsan o'zimni akkauntim. Da. Bunday yurakcha tushirib qo'yib, zo'r kiyimlar. Ishtonlar bor, cho'tka cho'tkalar bor. Xo'p, akkaunt обзор da mana barcha narsalar bor. Barchalikka ham barcha emas, endi почти barchasi bor. Xo'p. Mana emotsiyalar. Endi bunchalik ham ko'p emas ekan-ku emotsiyangiz demaydi. Хотя бы нормальный. Хотя бы juda нормальный emotsiyalar bor. Bunaqa narsalar yo'q. Bunda хотя бы bitta mana bor. Undan ortiq mana bunisidan mana bu bilan mana bu nimani olib qoldim. Faqat olib qoldik. Faqat sochlarni ham oldim. Mana bunisini ham oldim. Profil ham bor. Xo'p, barcha narsani olaman faqat. 6 ta narsasini olaman. Bu yerda mana emotsiya, shuncha shunday narsalar. Xo'p, lekin menda ular yo'q. Xo'p. Hammaga salom. Uzr. Adashib ketdim. Xo'p, hozir biz mana avtomatlarni evolyutsiya yo'q, chunki evolyutsiyaga almaz yo'q hozir. Maksim. Groza. Yani juda ko'p emas, lekin normalnisini olib qo'yganman. Mana оружие shular. Xo'p. Mana UMP, M5, VSS, M40, P90, Vector, Magon, Bizon, M14, mana ikkita skin bor. Hop, Spas 12 unchalik ham ishlatmayman. Mana bu nima, короче, nomini bilmayman, bilib juda uzun. Mana Mag7ga ham bor. Snayperskiy объем lar. Hop, buni qo'ymayman. Bu просто akkaunt обзор, sotadigan akkaunt emas, o'zimga kerak bu akkauntim. Mana bunisi ham olib qo'ydim, mana bu ham, bu bo'ldi. Важный da mana bunisi qo'ygan ekanman. Bunisini qo'yamiz, faqat qolgan emas. Katana qishniki, unda 0, mana bu, barchasi bor. Почти barchasi, lekin men buni qo'yaman. Zo'rek. Bu joyda ham bor. Hali ko'p bu joyda. Buni qo'yaman. Bu joyda ham bor hali. Нормально bor. Xo'p, кулак yo'q, granataga o'tsak, 13 ta granata turi va 10 ta стенка. Endi old skin bu ham, bu ham, bu ham old. Hop, bu ham old, bu ham bor. Faqat men buni qo'ymayman. Sharri yoki mana uni ham qo'ysam bo'lardi. Просто mana uyga kiradigan bo'lmasa, mana buni qo'yay. Yoki mana yettinikini, mayli, yettinikini qo'yaveramiz. Yo'q, sharni. Nega farqi yo'q? To'rtni qo'ymoqchiman. Нормально yurishga. Bu yoki bu. Qanaqa turadi? Нормально bu ham. Buni uramiz. Yo'q, bu uncha emas. Buni qizil qilsa yo'q deyman-da, bunisi zo'r turardi. Ну, yettini olsam, bunimi? Yettimi? Ну, hop, freestyle player emasman. Nima, yettini qo'yaveramiz. Другой оружия larda mana shu qo'lga qistiriladi bu ham, lekin biz qo'ymaymiz. Hop, kiyimga birdan baho berib ketinglar. Hop, hozir bu joyda 4 года bor mana. Prime 1 emas, 2 edi, birga tushib qoldi. Hop. 領域展開無料封鎖。 Mana farqi akamga o'xshab ketar ekan. Yo'qollar. Akamni ham akkaunti bor bitta. Bu ham donater. Mana. Menda lekin mana bu mashina bor, kirib kelishi yo'q. Mana uni olib qoldi. Mana bu personaj. Nima edi? Migumi. Like bosgan narsalarni ko'rib qo'yamiz. Mana blokka like bosgan. Изменить deb bossak, bizda bunaqasi yo'q. Bizda bunaqasi yo'q. Afsuski, bizda bunaqasi yo'q. Nima bizda o'rganib ba'zi yo'q. Lekin buni anavi oqsashlishi ham bo'lishi kerak. Ne? Emotsiyasini ko'radigan bo'lsak. Mana moslashtirib olsak bo'ladi. Oyoq kiyim shusiz ham qora ekan, bitta oq qora ekan. Hop, ko'zi turi hali bor. Kufoves. Mana buni olgisi kelgan ekan akamni. Mana yurakchalik emotsiyani ham. O, mana bu ham bor ekan. Olgisi kelgan ekan. Hop. Cristiano Ronaldo. Ana emotsiya lekin menga yoqadi. Da, menga ham kerak. Hop, ana bunisi ham kerak. Hop, bu o'zim akkauntim обзор edi. Hop. Mana profillar, просмотр, barcha narsa bor. Hop, agarda menga biri tashlamoqchi bo'lsanglar, mana skaner qilib olishinglar mumkin. Skaner qilishga ruxsat. Bo'ldi keyin. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, брат.